120 ming dollarga Uchtepa tumani, Sakkoki ko'chada 1,06 sotuvga tushgan xonadonimizni срочный narxlarda sotuvga chiqaryapmiz. Mahallani tushuntiraman. Bu yoqdan, O'rizordan kelish, Sakkoki ko'chadan taxminan 50 metr masofa. Mana shu xonadonimiz sotuvga chiqyapti. Xudo xolasa, bu yoq mahallasini ham bitta ko'rsataman. Mahallani ko'ryapsizlar, mahalla yaxshi, xudo xolasa, fayzli, zo'r mahalla. Gaz birinchi quloq sizlarniki bo'ladi, ТП birinchi точка sizlarniki bo'ladi, xudo xolasa. Endi xonadonimizni yo'lak qismiga kiradigan bo'lsa, bitta mashina qo'yishga, xudo xolasa, joy bor. Mana fasad qismlarini ko'ryapsizlar, fasad qismlari ham chiroyli, под ключ holatda bo'lyapti, ozgina yashab turishgan ekan. Срочный sotuvga chiqaryapmiz. Планировка ni tushuntiradigan bo'lsam, xonadonimizni главный eshigidan bitta kirganimizda chap qo'limizda oshxona bo'lyapti, studiya formatda, hol bilan birga bo'lib ketgan. Xo'p, podval qismi bor, podval qismi ham bitta xonani tegi podval ekan. Shuni hisobini olib qo'yaverasizlar. Xo'p, birinchi qavatimizda ikkita xona bo'lyapti, bitta санузел bo'lyapti. Санузел ro'parada санузел, uni yonida choy ichib dam olib o'tiradigan bitta xona и bu yoq tarafimizda bitta zal bo'lyapti. Ikkinchi etajga chiqqanimizda zina bilan bundoq chiqdik. Xo'p, bitta hol kichkina bo'lsa ham, и uchta xonasi bor. Birinchi yotoqxona, ikkinchi yotoqxona и ota-onalar uchun uchinchi yotoqxona bo'lyapti. O'zini shu holni o'zida санузел i bo'lyapti. Xudo xolasa, narxiga keladigan bo'lsa, bu xonadonimizni 120 ming dollar egalari so'rashyapti. Yana nomer qoldiramiz. Kimgadir shu joyimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, bemalol o'zinglar kelib ko'rib, yana talashib tortishib egalari bilan savdosini qilib olsa bo'ladigan joyi bor, xudo xolasa.